Tinchlikmi? Nima xafasan? Yo'q, xafa emasman. Har doimgidek chehrang ochiq emas. Yuzimga qaramay turib, qanday bildingiz chehram ochiqmasligini? Seni chehrang qanaqaligini qorong'ida ko'zimni yumib ham ko'raman. Bekor qilasiz. Voy, nega? Maysara menga qara. Nega mendan yuzingni yashirayapsan? A nima bo'ldi o'zi senga? Yo biroq xafa qildimi? Gapirsang-chi. Sol aka, biz bekor turmush quryapmiz. Nimagadir qo'rqib ketyapman. Shunaqa gaplarni qayoqdan olasan, ha? To'g'ri, sevishganlar ertami kechmi baribir birga bo'lishadi. Lekin men juda qo'rqayapman. Bir kun emas, bir kun kelib meni tashlab ketsangiz, men nima qilaman? To'g'risini aytsam, senga umuman tushunib bo'lmay qoldi. Yaxshi uyinga borib dam ola qolgin. Ozgina dam olsang, o'zing kelib qolasan. Voy. Endichi? To'ygacha ko'rishmaymizmi? Axir bor yo'g'i to'yga bir haftagina qolgan bo'lsa. Uyda ta'mir ishlarini chalasi bor. O'shalarni bitirsam ham katta gap. Ungacha ko'rishmaganimiz ma'qul. Mayli, kemasiz kemang. Ha, Qaysar qizi. Qizlarda o'zi shunaqa bo'ladi deb eshitgandim. Rost ekanda. Ha, mayli. To'ygacha o'ziga kelib qolar. Ha, nimaga o'tiribsan? A? Menga qara, aytdingmi? A? Bo'lg'usi kuyovga aytib tushuntirdingmi? A? Ayta olmadim, oyijon. Nimaga ayta olmaysan? A? Nimaga ayta olmaysan? Voy xudo. Aytaman dedim, oyijon. Tilim bormadi, nima qilay? Nimaga bormaydi tiling? A? Nimaga bormaydi tiling? A? A bu narsa ertaga bilib qolsa, indinga kelin bo'lib borganingdan keyin haydab olsa, men mahalla kuydi yo'lda qarindosh urug'larni oldida kimdigan odam bo'laman, a? Kimdigan odam bo'laman? Yer yorilib yerga kirib ketganim yaxshi emas bundan ko'ra. O'lganim yaxshi emas, qanaqa qissam? Qanaqa qissam? A bu ayb bo'lsa. Oyijon, endi kech, bo'ldi. Biz endi to'ygacha ko'rishmaymiz. Menga qara. Mana u telefon nimaga chiqarib qo'ygan, a? Men bilan gaplashib tushuntir bo'lmasa. Mana shunda gapirsang ham agar seni tushunadigan bo'lsa, mana shunda tushunadi. Xo'pmi? Gapirgin, keyin kech bo'ladi. Gapir. Endi juda kech, oyijon, kech. Hay qiz, menga qaragin. Sen meni qonimni ichmagin-da. Biron marta meni gapirgan ham sen ham kirgin bo'lam. Quloq solgin bundan, gapimni qilgin. Meni sharmanda qilmagin. Yer yuzida sharmanda qilmagin. Ey xudo. Bo'ldi, oyijon. Agar sevsalar, to'g'ri tushunadilar. Ya sevgi ham bo'lsa shunaqa bo'lsa. Sevgi ham bo'lsin. Oldin sen dardingni tushuntirishing kerakmi yo yo'qmi? Ertaga biz aybdor bo'lamiz. Biz aybdor bo'lamiz. Nimaga aytmagansizlar deydi. Nima gap, gulam? Yaxshimisan? Menga yaqinlashmang. Ey. Nima gap? Tinchlikmi? Yig'laganmisan? Gapir, nega jimsan? Mana qarang. Voy. Nima bu, Maysara? Haligi. Maysara, gapirsang-chi, nima bu qo'lingdagi? Men aytmoqchi edim. Nimani aytmoqchi eding? Menga qara, kasalmisan? Nega olayasan, gapir, kasalmisan? Ha, kasal edim. Nega qarab turibsiz? Haydamaysizmi? Bu nima deganing, jinnivoy? Men shunchaki bilmoqchi edim. Solijon aka, yoshligimda
qizamiqdan mana shu dog'lar paydo bo'lgan. Qisqasi, mana haqiqatni bildingiz. Endi meni haydab yuboravering. Xafa bo'lmayman. Bo'ldi. Xafa bo'lma, xo'p Maysara? Meni bu uydan haydang degan gaplaringni boshqa eshitmay. Qanday kunlarga qoldim. Shunday sevgilim kasal chiqsa. Kimga dardimni aytay? Eshitganlar nima deydi? Haydab yuborsam, yuragim kuyib adoy tamom bo'lmaydimi? Onamchi? Qo'shnilarchi? Erkak emas ekan. Shuning uchun haydada deb jar solishmaydimi? Yoki Maysara ma'lumotga qolsa-chi? Nima qilsam ekan? Ha bolam, nega o'tiribsan? Ona. Ha? Ko'zlaring qizaribdimi? Bir gap bor. Nima gap? Ona. Ha? Keliningiz Maysarani qo'lida pesi bor ekan. Voy bilmasin. O'ylab gapiryapsan bolam? Ona, o'ylab gapiryapman. O'z ko'zim bilan ko'rdim. Qo'lini ko'rsam to'la pes bo'lib yotibdi. Hech kimga bildirmaslik uchun yeng uzun ko'ylak kiyib yurar ekan ona. Voy sho'rim qurib qoldi. Voy menga qara bolam. Bu haqda hech kimga indamagin, xo'p? Menga qara tinchlan. Bir yo'lini topamiz, xo'p? Voy o'lmasam. Tinchlan. Bir yo'lini topamiz, xo'p? Qarindosh urug'larini ham menga bo'lgan munosabati birdan o'zgardi. Ular menga atayin o'sha kuni sezdirib, pichir-pichir qilishdi. Iloj topsalar, uzib-uzib olishsa. Yaxshiyam hech kim tilga kirib, meni kasalligimni yuzimga solmadi. Menimcha, qaynonam shunday deb tayinlagan bo'lsa-da. Shunisiga ham ish bor. Keldingizmi? Choy olib kiraymi? Yo'q. Nima kerak unda? Tinchlik kerak. Maylimi? Yegan ichganimda halovat yo'q. Nima qilish kerak bunday paytda? Qanday yo'l tutsa bo'ladi? Birovga ayta olmasang. Dardingni xatting sig'ib, yaqin oshnangga ham to'kib sola olmasang. Yig'layverib, qovoqlari shib ketib shekilli. Rangi ham oqargandek. Kechirim so'ramasmikan, ha? Nima bo'lganda ham aldadi-ku. Yo, jur'at qila olmayaptimikan? Yo'q. Endi nima qildim, ha?
Oy bolam ey. Maysara. Men senga to'ydan oldin hammasini ochiqni aytgan deganmidim. Lekin sen menga quloq solmading. Onam shu bir narsani biladi. Shularni aytganini qilay demading. Mana yolg'onni umri qisqa bo'ladi. Men o'zim katta xato qilgan ekanman. O'sha boshida sovchilikka kelishgan paytida hammasini to'g'risini o'zim aytishim kerak ekan. Oyjon, agar rostini aytganingizda to'y bo'lmasdi. Mana to'y bo'ldi. Nima bo'ldi endi? A? Mana oqibati. Shu ham turmushmi? Oyjon, men turmushimdan nolimayapman. Nolayotganing yo'q, bolam. Lekin men bunaqa qilib ichingga solib, ezilib, qovog'ingni solib, kasal oshirib yana men bunaqa qilib yurishing hech ham menga yoqmayapti-da, bolam. Bo'ldi, oyjon. Hadeb o'zingiz ayblayvermang. Hamma ayb menda. Bolam. Hali ham yosh bolasan. Sen onani dardini qayoqdan ham bilarding. Sen bir dard cheksang, men 10 dard chekaman. 100 dard chekaman, bolam. Oyjon, men ahmoqligimni deb sizni ham tashvishga qo'ydim. Mayli. Ahmoq. Ey, qudrayim. Ish qilib baxtli bo'lgin, bolam. Aytganingiz kelsin. Ham ruhan izlishlar davom etyapti. Oradagi sovuq munosabatlar kuchaygandan kuchayib boryapti. Solivoy akam ham men bilan umuman gaplashmas bo'ldilar. Dardlari ichida. Menimcha ortiq bunda yashab bo'lmaydi shekilli. Menimcha ket deyishga vijdonlari yo'l qo'ymayapti. O'z xohishim bilan ketishimni kutyaptilar. Ha, hurmatim borida o'zim tinchgina, janjalsiz ketganim yaxshi. Ha, ona, assalomu alaykum. O'tiribsizmi? Ona? Ha, bolam. Nima gap, tinchlikmi? Yig'ladingizmi? Maysara ketib qoldi. Nima? Qayerga ketadi? Qachon? Chiqishimni ham kutmasdan uzr so'radi-yu, chiqdi, ketdi. Shunaqa deng. Ketib qoldi deng. Ha, bolam, endi nima qilamiz, ha? Ona, shunga shunchami? Nega qayg'uryapsiz? Ketsa ketar. Baribir shunaqa bo'lish kerak edi. Yaxshi bo'pti. Unday dema. Maysara yaxshi kelin. Hali ham bo'lsa kech emas. Borib qaytarib olib kelgin uni. Nima? Men olib kelayman, ona? Ha? Nega? Nima uchun? Ustimdan kulgani uchunmi? Yoki aldaganligi uchunmi? Hech hamda. Ketmaganda ham o'zim javobini berib yubordim. Tilingni tishla, Xudodan qo'rqmaysanmi? Apisi bo'lsa, unda nima gunoh? Axir Xudo shunday dard bergan unga. Menchi ona. Menchi, meni kim o'ylaydi? Aybim nima meni ona? Qo'rqaman unaqa kasal bilan yashagani. Nega tushunmaysiz meni, ona? Bundan battarlarini eshitganman, ko'rganman. A seniki nima bo'pti uni oldida, bolam?
ona. Ketsa o'lib ketmaydimi? Biz o'lmaymiz-ku. Yashaymiz-ku siz ham ona. Men hech qayerga bormayman. Olib kelmayman. Ona, men ketdim. Ko'chada ishlarim bor, borib kelay. Voy. Maysarani olib kelgani ketyapsanmi? Maysarani nomini ikkinchi tilingizga olmang degandim-ku, ona. Kerak emas menga kasalmand xotin. Bo'ldi, gap tamom, vassalom. O'zing ham juda tosh yurak bo'lib ketgan ekansan-da, a? Ha, bo'ldi-da endi. Kar bo'lmasa, ko'r bo'lmasa, a to'shakka mixlanib yotgan bo'lmasa, a ozgina dog'i bor ekan, nima bo'pti shunga? Bas qiling, ona. Menga sog'lom xotin kerak. Nega boshida menga shuni aytmadi? Nega meni aldadi, ona? Kerak emas, bo'ldi qiling, ona jonim. Voy, qo'rqqan turdi. Uni ham tushunsang, kamayib qolmaysan-ku. A xotiningga achinmasang ham, menga achingin, ahvolimni qaragin. A qancha xarajat qildik to'y qilish uchun? A hozirgi kunda to'y qilishni o'zi bo'ladimi, bolam? Onajon, shu mavzuni bas qilaylik. Nima uchun shu pul haqida gapirasiz? Meni ham o'ylang, onajon. O'sha pul topiladi-ku. Menga bunaqa kasal xotin kerak emas, onajon. Sog'lom xotin kerak menga. Bo'ldi, gap tamom, vassalom. Xotin zoti qurib ketmagandir axir, ona. O'zing o'ldim, kuydim, shunga uylanmasam o'laman degandik. A endi bo'lsa-chi? Ona, kasalligini qayerdan bilib o'tiribman? Onajon, shu mavzuni bas qilaylik, iltimos. Qo'ying, menga ruxsat bering, ketay men. Bilganingni qil. Ha, kuyov bola. Nima bo'ldi? Nega qovog'ingdan qor yog'ilyapti? Gapirsang-chi bundoq? Yangi uylangan odamlar shunaqa shoppayib o'tiradimi? Ha, o'zi shundoq. Ozgina kayfiyatim chatoq. Gapni aylantirmasang-chi. Maysaraning uyiga ketib qolgan bo'lsa. Nima? Sen qayerdan eshiting? Buni butun mahalla biladi. Xo'sh, gapir. Nega ketib qoldi? Borib olib kelsang bo'lmaydimi? Gapirsang-chi? Sen bilmaysan-da, o'rtoq. Ha, nimani bilmayman? Gapir. Mendan ham yashiradigan siring bormi? Nima? Epeylama. O'zi kecha seni deb o'rin o'g'ri bilan mushlashib ketishimga sal qoldi. Nega? Tinchlim? Choyxonada bolalar bilan o'tirgandik. Xo'sh, bir mahal o'rin o'rnidan shartta turib, solini aybi o'zida ekan, o'zi kasal ekan, shuncha xotin uyiga ketib qolibdi desa bo'ladimi? Qanday o'rnidan turib yoqasiga yopishganimni bilmay qoldim. Muzaffar ajratib qoldi-da bo'lmasam-ku. O'zim bilardim. Menga qana nima deyapsan? Voy. Hali shunaqa degan? Men hali ularga ko'rsatib qo'yaman. To'g'risini aytsam-chi, o'rtoq, dardim ichimda. Shuning uchun aytyapman, menga dardingni ayt. Hali yozilasan. Nima bo'ldi? O'rtoq, Maysara kasal ekan. Nima? Kasal ekan? Sen o'ylab gapiryapsanmi? Shuncha yil uchrashib yurib-a? Uchrashgan bo'lsam nima qildi o'rtoq? Qo'lida pesi bor ekan. Do'stim, qo'ysang-chi bunaqa gaplarni. Bu kasallik emas. Xudoni bergan dardi. Unga qolsa ham shunaqa bo'lsin debdimi? To'g'ri. Qaraganingda odamni sal yetini junjiktiradi, lekin bu kasallik emas-ku, do'stim. Aql o'rgatmagan o'zi bitta sen qolading, o'rtoq. O'zi hamma shunaqasan. Agar o'zingni boshingga mana shu ko'rgulik tushganda bilasanmi nima bo'lardi?
Nima qilishdi? Mana men o'zim yaxshi bilaman, tushundingmi? Xo'p, xo'p. O'zingni bosib ol. Maysaraning ketganiga ham orqangga qara. Xo'p, ana ularni ko'ryapsanmi? Ko'ryapman. Nima qildi? Aravachadagi ayol bu erkakka kim ekanligini bilasanmi? Men qayerdan bilaman? Mana shu ayol yetaklab kelayotgan erkakning xotini bo'ladi. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Bo'lishi mumkin. U sen aytasan, bo'lishi mumkin emas deb. Biroq bu haqiqat. Men ularni yaxshi taniyman. Hozir kasalxonaga borib, ukollarini olib, yana shu yerdan qaytishadi. Menga qara, sen ularni qayerdan bilasan? Mening yaqin tanishim ularning yon qo'shnisi. Aytishlaricha, mana shu erkak mana shu ayolga uylanayotganda bunchalik kasal emas ekan. Faqat bir yoniga qishayib yurar ekan xolos. Bora borib dardi og'irlashib yura olmay qolibdi. Lekin erkak haligacha uni tashlab ketmadi. Astag'firulloh. Menimcha erkakda ham bir nuqsoni bo'lsa kerak-da. Shuning uchun hamma gap shunda-da. Erkak soppa-sog'. Faqat xotinini juda ham sevadi. Astag'firulloh. Shunaqa odamlar ham bormi? Bor ekanda. Mana senga isbot. Nahotki shunday odamlar bor bo'lsa. Shunday xotinni ham xotin qilib olib yursa. Menchi arzimagan og'dog'larni deb o'zim bir umr orzu qilgan xotinimdan yuz o'girib o'tiribman. Uni ma'lumotga qo'yib, bu yoqda o'zimni ham gap so'zga tiqib indamasdan yuribman. Yo'q. Bormasam, uni uyiga olib kelmasam bo'lmaydi. Yetar shuncha arazlab o'tirgani. Agar uni olib ketmasam, uzr so'ramasam, o'zimni kechira olmayman. Shunday qilaman. Tinchlik xotirjamligini bersin, ilohim qo'sha qarib, yaxshi farzandlarga ota-ona bo'linglar, Alloh akbar. Assalomu alaykum, siz bor. O'zingiz yaxshimisiz? Charchamayman. Siz o'tirishlaringiz. Rahmat. Uydagilar yaxshimi? Qizim choy olib kelgan. Yo'q, yo'q, jon. Shart emas. Shoshib turibman. Rahmat. Uydagi oyijon, qizingizni olib ketgani keldim. Juda yaxshi bo'pti-da, bolam. Men roziman. Men bormayman. Bu nima deganing, Maysara? Amin seni olib ketgani keldim-ku. Sizga savol. Bir uyda yashab turib, er-xotin bo'lib gaplashmay yashasa bo'ladimi? Bola, sizlar bo'lmasa gaplashvoringlar. Men hozir kelaman, xo'pmi? Yo'q, oyijon. Yo'q, yo'q. O'tiring. Deganlar bo'lam. Men hozir choyga qarab olaman, xo'pmi? Menga qara. Maysara. To'g'richim. Sen olib ketgani keldim. Qo'y injiqlik qilmagan. Yur, uyga keta qolaylik. Sensiz uy ham huvlab qoldi-ku. Turuvingni. Yo'q. Bormayman dedim-ku. Allaqachon bir qarorga kelib oldim. Iltimos. Meni tinch qo'ying, muhabbatimiz hurmati. Voy. Bu nima deganing axir? Ha, er xotinmiz-ku. Qo'y meni qiynamagan. Ketamiz. Iltimos. Meni tinch qo'ying. Keting uyimdan.
Hey bolam, shunga siqilib o'tiribsanmi? A qizi bormi, nozi bor. A bugun yo'q degan bo'lsa, ertaga mayli deb qaytib keladi. Qizini bizga qo'shqullab berib yuboradi. Ana. Qudangiz hech narsa deyotgani yo'q. Keliningiz ko'nmayapti. Kelinim hali yosh bola-ku, buni hammasi vaqtinchalik, o'tib ketadi. Hammayi o'zimda ona. U bilan gaplashib turganimda balki ketib qolmasmidi. Qo'y o'g'lim, o'zingni ayblama. Bugun kelmagan bo'lsa, ertagacha o'ylab ozgina fikr qiladi. Xato qilganini tushunib yetadi. Keyin borsang, chaqirmasingdan o'zi oldinga yugurib keladi. Siz keliningizni bilmaysiz-da. O'ligidek injiq qiz. O'jar. Menimcha kelmaydi. Menga qara o'g'lim, meni aytdi deysan. Ertaga borib ko'rgin, agar rozi bo'lmasa meni aytdi deysan. Ye, soli. Nimaga? Kasalingiz yuqumli emasmi? Tushunmadim. Nima deganing? Hamma aytyapti-ku. Soli kasal ekan, shunga xotini ketib qoldi deb. Kim aytdi? Hamma. Aynan kim? Aynan hamma. Butun qishloq. Kimligini aytgan, men borib dabdalasini chiqarib qo'yaman. Men hamma aytgan gapni aytdim, xolos. Bo'lmasa, o'sha aytganlarga aytib qo'ygan. Solining kasali yuqumli ekan. Agar mana shu mahalladan ko'chib ketmasak, bizga ham yuqishi mumkin ekan deb, tushundingmi? Senga maslahatim, o'zinga mahalladan ko'chib ketgin, tushundingmi? Adami ichkanlari to'g'ri ekan-da. Kasal bo'lmaganingda bunaqa jahling chiqmasdi. Ahmo. Uzr oyjon, ayb mendan o'tdi. O'zi seni yakalatib qo'yishim kerak emasdi. Qani bola, uyga ketamiz. Bola qol bola. Nega indamaysan? Bola qol. Yo'q, hech qayerga ketmayman. Oyjon, ko'rdingiz-a? Qizingizga ayting. Agar u hozir men bilan ketmasa, bu uyga qaytib kelmayman. Yo'q, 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 bola. Ketadi. Uyga ketadi, bola. Jon qizim, qaysarlik qilmasdan bor ket. Uyinga bor. Ayb bizda bo'lsa ham, uzr so'rayapti-yu. A, yo'qdimi, jon bolam? Yo'qdimi? Agar Solivoy o'rnida boshqa odam bo'lganda, ikkinchi marotaba yalinib kelgan bo'lmasdi. Yo'q deyapman-ku. Ha, mayli. Zorimiz bor-u, zo'rimiz yo'q. Ko'rdingiz-a? Ayib menda emas. Ikkinchi bo'yiga qadamim bosmayman. Jon bolam. Jon o'g'lim, xafa bo'lmang. Xo'pmi? Hozir ko'ryapsiz-u. Yana qaysarligi tutib qoldi-da. Ozgina o'ziga kelsin, men o'zim oboraman uyga. Jon bolam. Xo'pmi? Yo'q. Endi kerak emas. Ovora bo'lib yurmang. Xonadonimga boshqa oyog'ini bosmasin. Hay bola. Ona. Qayerdasiz? Bu yerdaman. Nima gap, tinchlikmi? Men sizga nima degandim? Voy, nima bo'ldi? Yalinib, sharmanda bo'ldim. Kelmadimi? Voy, kelmadimi deganingiz nima? Qani, oldimda keldingiz turganga o'xshayaptimi? Mayli, jahling chiqmasin. Rangingni qara, bir ahvol bo'lib qopti. Sizga keliningizni yaxshi bilmaysiz. U juda qaysar desam ishonmagandingiz.
Bugün kelmese, ertaga xatosini tushunadi. Borsang oldinga tushib jo'natib yuboradi degandingiz. Mana yo'q qo'yi. Qo'yaver, bir ikki kun o'tsin, jahlidan tushadi. Endi jahlidan tushadimi, tushmaydimi, menga farqi yo'q. İkinci yalını bormayman. Yo, tushunmadim. Yo, o'zi ayib kimda? Mendami yo kelningizdami? Ha, men uni haydab yubormagan bo'lsam, o'zi ketib qolgan bo'lsa, tovba qildim. Yo, o'zi tushunmayman. Nega men yalni bordim o'zi uni oldiga? O'zing birog'iz ham gapirmasdan yakkalatib qo'yding. Yosh kelinga begona uyda shunaqa yashash osonmi? E, ona, yuribdi-yu shuncha kelin yasha. O kelinlaringning boshida dardlashadigan eri bor. Ularni xotini sopa sog'maylimi? Bo'ldi qil. Nega menga jahl qilasan? Xotining kasal bo'lsa ayb mendami? Yaxshi ham o'zing topgansan shu xotinni. Bo'lmasa bir umr ko'zimni ochirmas ekansan-da, a? Bo'ldi. Ayb menda. Endi uylansam kelinni o'zingiz topasiz. Menga qara. Boshqa uylanishni xayolingga ham keltirma, tushunding? Bo'lmasa men boshqa yalni bormayman. O'zingiz boring bo'lmasa. Nimaga tushunmaysiz, oyijon? Endi qanaqa qilib qaynonammi, erim yuziga qarashim mumkin? Axir, yolg'on gapirgan bo'lsam. Endi hech nima bo'lmaganda yuraveramanmi? Seni mana shu o'jarliging boshingga bitgan balo bo'ldi. Ana endi qaytib kelmaydi u bola. Qaytib kelmasa undan nari ko'zim uchib turgani yo'q. Voy. Senga kim ko'z uchib turgan ekan, a? Kim ko'z uchib turibdi senga hozir, a? Qaytib kelgan qizlarga oson deb o'ylaysanmi, a? Yana mana shu nusxoning bilan kimga keraksan? Yarilib kelganda oldiga tushib ketsang bo'lmasmidi, a? Bo'lmasmidi? Men o'zi ahmoqman. Ering kelganda seni sudrab turib bo'lsa ham mashinasiga tiqib jo'natib olsam bo'larkan. Oyjon, nima deganingiz? Mana shu uydan chiqib ketsam qutulasizmi? Nima? Bu nima deganing, a? Yaramas. Tarbiyasiz qizlar mana shu gapni gapiradi. Men mana uyimni talashyapman bisan bilan. Men seni vaqtingni o'ylayapman. Da kallayni ishlatgin. Qara kim qo'ng'iroq qilyapti? Kim? Qudangiz. Gapir. Yo'q, gaplashmayman oyijon. Menga ber. Hala be. Voy, assalomu alaykum. Ha, quda salomatmisiz? Salomatmisizlar? Ha, yonimda, yonimda. Hozir mana beraman. Hozir. Alo. Assalomu alaykum oyijon. A? Nima? Tinchlikmi? Hozir. Hozir oyijon yetib boraman, hozir. Ha? Oyijon, tinchlikmi? Solov ekan tonga yiqilib tushibdilar. Ha? Ahvollari og'ir ekan. Men ketdim oyijon. Voy, ha tonda nima qilyotgan ekan? Voy, tovba. Ish qilib sog' bo'lsin. Solovoy aka. Solovoy aka. Men nima degandim? Oldinga yugurib keladi deganmidim? Tushunmadim. O'g'lim tomdan yiqilib tushdi. Ahvoli og'ir degandingiz-ku. Yolg'on gapirgandim. Yolg'on? Shunaqa ham qaltiz yolg'on bo'ladimi? Siz rostini aytsam, meni kelin qilishmaydi deb bizni aldaganmidingiz? Mana endi biz sizni aldab chaqirdik. Hisob 1-1. Endi bir-biringizdan xafa bo'lmay yashaysizlar. Qani? Keling, keling boshi. Keling.
Xo'p, men amallab kelinni uyga olib keldim. Bu yog'i senga bog'liq. Ha, bo'ldi ona. Endi keliningiz hech qayerga ketmaydi. Qizishmasdan, urushmasdan gaplashib olinglar. Men ketdim. Bir ranging oqarib ketdi. Yoki meni soppa sog'ligimni ko'rib xafa bo'lyapsanmi? Yo'q, nega endi? Alo? Oyi? Kuyovingizga hech narsa qilmabdi. Xavotir olmang, soppa sog' ekanlar. Hech narsa bo'lmabdi dedim-ku, oyi. Keyin tushuntiraman. Xavotir olmang deb telefon qilgandim. Men shu yerda qolaman. O'shaning uchun sizga telefon qilayotgandim, oyi. Xayr. Xo'p. Bu nima qilganingiz? Bu nima qildi? Nimaga endi faqat siz aytganingiz bo'laverar ekan? Chunki men otasiman. O'g'limni ismini o'zim qo'yaman. Sen esa bobong ismini qo'ymaymiz. Meni to'g'ri tushuning. Axir, yolg'iz farzandman. Dadam onamga vasiyat qilib ketgan ekanlar. Vasiyat qilib ketganmi? Aldama. Voy, ishonmaysizmi? Hozir oyimga telefon qilib so'rab beraman. Ha, bo'ldi, bo'ldi, telefon qilma. Afsus. Agar o'g'illi bo'lsam ismini bir chiroyli ism qo'yaman deb niyat qo'ygandim. O'g'limni ismini Muhammad Sodiq qo'ymoqchi edim. Voy, rostdanmi? Mani dadamlarning ham ismi Muhammad Sodiq. Rostdan. Ha? Voy. Rostdan. Ha, rostdan Muhammad Sodiq. Shuni nega bog'liroq aytmading? Men bilmagandim. Sen nimani o'zi bilasan? Sen faqat araz qilishni bilasan-a? Naq ustimdan kulavermang. Hozir yana arazlab ketib qolaman. Endi ketib ko'rchi. Voy. Esingizda yo'qmi? Uyimizga yalinib kelganlaringiz. Nima de? Olib ketaman, olib ketaman deb. Ha, o'zingni esingda yo'qmi? Uyimizga qanaqa yugurib kelganing? Solivoy aka deb. Qanaqa Solivoy aka deb yugurib kelmaganman. Maylimi, shunaqa yugurib kelgansiz uyimizga. Solivoy aka, qayerdasiz deb. Oy jonim, sharofati bilan shunday borganman. Hazilingiz ham qursin. Keling, undan ko'ra rasmga chiqamiz.